Akalar, 10 turga turlik 6 metrligimiz mana 100 ming so'm. Reykalarimiz, mana ko'rishinglar mumkin. Reykalarimiz 6 ming so'm, 5,5 ming so'mdan. 5 ga 4 шифер lik 6 metrlik. Mana ko'rishinglar mumkin, 100 ming so'mdan 6 metrlik 14 ga 4 lik стропила miz. 12 ga 4 ligimiz bor 6 metrlik, mana ko'rishinglar mumkin. 85 ming so'm, kelishtirib beramiz. Assalomu alaykum, akalar. Biz taxta, стропила, reyka mahsulotlari bilan shug'ullanamiz 10 yildan beri. Kimga стропила, reykani arzon, birinchi qo'lda kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Biz sizlarga hozir ko'rsatib turgan стропила, reykalarimiz sifati zo'r, puli hamyonbop bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumanida joylashgan. Telefon nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Chiroyli qilib beramiz. Tez va sifatli bo'ladi. Ishlaring tez bitadi. Aldanib qolmanglar, akalar. Yangi yuklarimiz tushyapti, akalar, mana ko'rishinglar mumkin. Размер lari zo'r, xudo xohlasa uyaltirmaydi. 14 плюс, qalinligi 3,5 плюс, 3,7, 3,8 ham ko'rsataveradi, ko'rishinglar mumkin mana. Quruq. Narxi o'ta arzon narxlarda chiqadi. 105 ming so'mdan chiqadi narxi. 14 ga 3,5 плюс 6 metrli стропила miz. 11 liklari bor, 11 плюс chiqadi. Qalinligi ham 3,5 плюс chiqadi. 85 ming chiqadi narxi 6 metrlik. Ko'rishinglar mumkin mana, sifatlari zo'r, quruq. Xo'p, 6 metrlik 10 ga 11 so'raganlarga mana arzon narxda keldi. Ko'rishinglar mumkin. 6 metrlik, sifatlari, uzunliklari 6 dan uzun chiqadi. 100% сосна, qurigan holatda. Narxi o'ta qulay narxlarda. 200 ming so'm, kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. O'tayam arzon narxda стропила so'raganlarga 4 metrlik bo'ladi uzunligi, eni 9 ga, qalinligi 3,5 lik минусовой, oz-oz горбыльча si bor. Terak narxidan ham arzon narxda qo'yamiz, akalar. Terak narxidan ham. Terak ham 40 ming bo'lyapti. Buni 37 ming so'mdan qo'yaveramiz. Ko'rishinglar mumkin mana holatlari. 37 ming so'mdan российский. 14 ga 3,5 lik минусовой российский стропила miz, ko'rishinglar mumkin. O'ta arzon narxda, qimmat emas, arzon narxda. 60 ming so'mdan ko'raverasizlar, akalar, mana. Orqa tomonda sal-sal горбыльча si bo'ladi. Страчница yo'q ichida. Страчница berilmaydi. Quruq 100%. Terak to'sin so'raganlarga terak to'sinlarimizdan ham bor. Размер lari 4, 4,5, 5 metrlik. Xo'p, 3 metrligi bor. Mana 3 metrlik polvon to'sinlarimiz bor mana. Ikkita qo'l yetmaydi, ko'rishinglar mumkin. Narxi o'ta arzon narxda 60 ming so'mdan. 4,5 metrlik, mana ko'rishinglar mumkin, to'sinlarimiz qurigan holatda. Bir bo'y mirza terak, odamni bo'yi yetadigan joydan o'lchasa, ikkita barmog'i yetmaydi. Narxi 120 ming so'mdan. Xo'p, 4 metrliklarimiz ham bor, mana 4 metrliklarimiz. 4 metrliklarimiz ham arzon narxda 85 ming so'mdan 4 metrli terak to'sinlarimiz. Lagalarimiz bor, mana 60 ming so'mdan. 60 ming. 4,5 metrli to'sin, mana baquvvati. Uchi ham bir xil размер da, arzon narxda chiqadi. 120 ming so'm. 4,5 metrlarimizdan ko'p, mana 120 ming so'mdan. Ko'raverasizlar, akalar. Bu ham 4,5. Bunisi 4 metrlik, mana 85 mingdan 4 metrlik. Quruq, o'lmas, akalar, quruq. Akalar, ko'rishlaring mumkin. 4 metrlik o'zimizda terak mahsuloti, 7 ga 13 lik плюсовой chiqarilgan. Narxi o'ta qulay narxlarda, 85 ming so'mdan 4 metrligi. Shuni 3 metrligi bor, 3 metrligi 65 ming so'mdan. Terak брус so'raganlarga. 2 metrliklari bor, mana 35 ming so'mdan. 4 metrli terak mahsulotimiz 11 ga 3,5 lik bo'ladi, uzunligi 4 metrli, narxi 38 ming so'mdan. Tekizliklar tekis, ko'rishinglar mumkin. 5 ga 4 шифер reykamiz bor, 3800 so'mdan, uzunligi 4 metrli bo'ladi. 11 ga 2,5 плюсовой lik poltaxtamiz bor, сосна 100%, qalinliklarni ko'rishinglar mumkin, qalin. Narxi o'ta qulay narxlarda, 40 ming so'mdan 4 metrli 100% сосна, 2,5 ga 11 bo'ladi, 40 ming so'mdan bo'ladi. 9 ga 3,5 lik стропила miz bor, 4 metrlik, ko'rishinglar mumkin, putoqlari mayda putoq. 100% qurigan holatda, narxi 37 ming so'mdan. 14 ga 3,5 lik 4 metrli стропила miz bor, российский сосна, ko'rishinglar mumkin, narxi 60 ming so'mdan. Xo'p, akalar, mana 11 ga 3,5lik российский стропила miz bor, минусовой размер da. Narxi terak narxidan, narxi 45 ming so'mdan. 4 metrlik. Pol taxtamiz bor, ko'rishinglar mumkin. 10 ga qalinligi 2,5lik bo'ladi. Bir dona gar bilan sinig'i, chirigi chiqmaydi. Narxi 40 ming so'mdan bo'ladi bu 4 metrlik, 100% quruq holatda. Akalar, ko'rishinglar mumkin, стропила o'ta arzon, qalinligi qalin, sifati zo'rdan bo'lgan. Xo'p, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. 14 ga 4 плюсовой размер da bo'ladi. 100% сосна bo'ladi. Tekkizinglar, liniyalar o'ta tekis holatda. Narxi 75 ming so'mdan. Российский стропила 14 ga 4 плюсовой, минусовой emas, akalar. 14 ga 4 lik 6 metrlik стропила mizdan bor. Mana 110 ming so'mdan. Минусовой размер, ko'rishinglar mumkin. Ozroq qoldi bunisi. Bundan boshqachalari bor, uni ham ko'rsatamiz hozir. Xo'p, 8 ga 4 плюсовой ligimiz bor, mana 45 ming so'mdan 8 ga 4 bu, to'liq. 14 ga 2,5 lik pol taxtamiz bor, mana сосна, ko'rishinglar mumkin. Mayda ko'z, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Holatlari ideal holatda, tekizliklar tekis holatda. Narxi arzon narxda chiqadi. 50 ming so'mdan 14 ga 2,5 lik сосна. Шифер ekan, ko'rishinglar mumkin. Шифер ekanmiz o'ta arzon narxlarda chiqyapti. 5 ga 3,5 lik bo'ladi плюсовой размер da. Narxi 6,5 ming so'mdan. Akalar, ko'rishlaring mumkin. Bunaqa arzon narx menimcha hech qayerda yo'q. Internetlarni yaxshilab ko'rib, kuzatib turinglar. Ko'rishinglar mumkin. 10 ga 2,5 плюсовой bo'lgan pol taxtamiz, сосна. Orasida oz-oz garbilchasi bor. Agar eplab ishlatib yuboraman deganlarga 35 ming so'mdan 10 ga 2,5 плюсовой holatda, 100% сосна, quruq holatda. Ja unaqa страшный holatdagi chiqmaydi. Ko'rishinglar mumkin, mana shu holatda. Quruqligi quruq, mayda ko'z. Sifatlarini ko'ringlar, tekizliklarni. Akalar, ko'ringlarchi, bunaqa pol taxtani ko'rganmisizlar? Arzonligi o'ta arzon chiqadi. Размер i 14 bo'ladi eni, qalinligi 2,7 bo'ladi, uzunligi 4 metr bo'ladi. Narxi o'ta qulay narxlarda, 55 ming so'mdan kelishtirib ham beraveramiz. Quruqligi quruq holatda. Ko'ringlar, вообще puliga 100 100 arziydi. Layk bosib ketinglar, akalar. 12 ga 4 lik стропила miz bor. Mana ko'rishinglar mumkin. 4 metrlik, sifatlari ideal holatda, tekizliklar tekis holatda, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Narxi o'ta qulay narxlarda, 65 ming so'mdan to'liq 12 ga to'liq 4 lik 4 metrlik стропила miz. Quruq holatda, 100% сосна. Ko'rishinglar mumkin, mana сосна ligi 100%. 200% quruq pol taxta so'raganlarga mana 200% quruq pol taxtamiz, ko'rishinglar mumkin. Qalinligi 2,5 bo'ladi, uzunligi 4 metrlik, eni 14 santimetr, 100% сосна, mana mayda ko'z bo'ladi. Narxi 50 ming so'mdan 100% quruq holatiga. Endi 12 ligi ham bor, mana 12 ga qalinligi 2,5 bo'ladi, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Narxi qiziq, bu narxi 45 ming so'm. Akalar, 12 ga 2,5 lik, uzunligi 4 metrlik quruq chiqadigan размер lari bu. 6 metrlik, ko'rishinglar mumkin, стропила mizni 14 ga 4 плюсовой размер da bo'ladi. 6 metrlik, 100% сосна, mana holatlari ideal holatda, ko'rishinglar mumkin. Sifatlari o'ta zo'r. Garbil sarbil ishlatib bo'lmaydigan holatdagisi bir dona ham chiqmaydi. Narxi 125 ming so'mdan ideal holatda. Размер lari 14 ga 4 lik, 6 metrlik. Xo'p, endi buni jinda yuqori varianti bor, 3,5 ligi bor, mana 100 ming so'mdan 6 metrlik. Sifatlarni ko'ringlar, akalar, tekizliklar tekis, uyaltirmaydi. 100 ming so'm 6 metrlik, 14 ga 3,5 bo'ladi bu. 100 ming so'mdan.